13. bo'lim 9. bob. Chorbog'dagi oqshom. Janob Gerenning dedonasi ajoyib xonaki surat. Strombek. Ertasiga ertalab Julien de Renal xonim bilan uchrashganida unga bir necha bor juda g'alati nazar tashladi. U xonimni yaqinda to'qnashishi lozim bo'lgan dushmandek kuzatardi. Julien nigohlarining kechadan buyon bunday keskin o'zgarishi de Renal xonimni sarosimaga solib qo'ydi. Julien bilan juda muloyim gaplashyapti-ku axir. Uning bo'lsa negadir jahli chiqyapti. Ayol undan ko'zini uzolmay qoldi. Derville xonim shu yerda ekanligidan foydalanib, Julien juda kam gapirar va faqat ko'ngilga tugib qo'ygan o'sha niyat haqida o'ylar edi. Kuni bo'yi u o'ziga ilhom baxsh etgan o'sha kitobni o'qib, ruhiga dalda berishga urindi. U bolalar bilan mashg'ulotini odatdagidan ancha ilgari tugatdi. Shundan so'ng Derenal xonimni ko'rib, yana butunlay burch va shon-shuhrat haqida xayolga toldi va shu bugunoq nima bo'lsa ham xonim qo'lini qo'limdan tortib olmaydigan bo'lishi kerak degan qarorga keldi. Quyosh og'ib borayotgan bo'lib, hal qiluvchi daqiqa yaqinlashmoqda edi. Julienning yuragi gupillab urardi. Quyosh qoraya boshladi. Bugun tun juda qorong'u bo'lishini sezib, yigitning yelkasidan tog' qulaganday bo'ldi. Issiq shamol quvib borayotgan, pastlab suzayotgan pag'a-pag'a bulutlar butun osmonni qoplab olib, momaqaldiroq bo'lishidan darak berayotgandi. Dugonalar allamahalgacha sayr qilib yurishdi. Bu oqshom ular nima ish qilishmasin, Julienga boshqacha tuyulaverdi. Ular hissiyotga moyil ba'zi odamlar uchun go'yo muhabbat lazzatini kuchaytiradigan bu dim havodan huzur qilishardi. Nihoyat hammalari o'tirishdi. Derenal xonim Julienning yoniga, Derville xonim esa dugonasining narigi yog'iga joylashdi. Fikri yodi hozir bajariladigan ish bilan band bo'lgan Julien biron nima to'g'risida gapira olmasdi. Gap-gapga qovushmasdi. Nahotki birinchi bor yakkama-yakka olishuvga chiqqanimda ham mana shunday qaltirab, shangillab o'tirsam-a deb dilidan o'tkazdi Julien. Chunki o'zidan ham, boshqalardan ham o'lguday gumonsiragan Julien hozir o'zining qanday ahvolda ekanini yaxshi tushunardi. U bunday ilhaq bo'lib azob chekishdan ko'ra har qanday xavf-xatarni afzal ko'rgan bo'lardi. U hatto bir necha bor qani endi de Renal xonimni biror ish bilan uyga chaqirishsa-yu, u bog'dan ketsa deb falakdan iltijo ham qildi. O'zini bunday zo'rlab tutib turish Julien uchun shu qadar og'ir ediki, hatto uning ovozi ham o'zgarib ketdi. Buni sezib, de Renal xonimning ham ovozi qaltiray boshladi. Biroq Julien buni hatto sezmadi ham. Qalbida burch bilan jur'atsizlik o'rtasida ketayotgan ayovsiz kurashdan uning asablari shu qadar taranglashgan ediki, u hozir o'zidan tashqarida yuz berayotgan biror narsani ko'rishga qodir emasdi. Minoradagi soat chorakam 10 bo'lgandan xabar berib bong urdi. U esa hamon biror qarorga kela olmay o'tirardi. O'zining qo'rqoqligidan g'azabi qaynagan Julien ichida soat 10 ga bong urgan zahoti kun bo'yi dilimga tugib yurgan ishni qilaman. Aks holda xonamga boramanda peshanamdan otaman deb qo'ydi. Mana hayajondan o'zini butunlay yo'qotib o'tirgan Julien yuragi taka-puka bo'lib zoriqib kutgan so'nggi daqiqa ham yetib keldi. Baland minoradagi soat uning tepasida 10 marta dang'illadi. Bu mash'um jonning har bir dang'illashi uning yuragini o'ynatib, go'yo titrashga majbur etayotgan edi. Nihoyat, so'nggi 10-chi marta dang'illab, hali havoda yangrab turgan paytda Julien qo'lini Derenal xonim tomonga uzatdi-da, uning qo'lini ushladi. Xonim darhol qo'lini tortib oldi. Julien nima qilayotganini o'zi ham bilmay, yana xonimning qo'lidan tutdi. U qanchalik hayajonlangan bo'lmasin, ayolning qo'li muzdek ekanini his etib, beixtiyor ajablandi. U qo'lini jon-jahdi bilan qisdi. Qo'l chiqib ketishga yana bir bor urinib ko'rdi-yu, nihoyat uning kaftida jimib qoldi.
Julien yayrab huzur qildi. Bu De Renal xonimni sevib qolganidan emas, balki nihoyat bu dahshatli qiynoq tugaganidan edi. Derville xonim hech nimani sezmasin uchun u gap boshlashni lozim topdi. Uning tovushi jarangdor va dadil eshitildi. De Renal xonim esa aksincha hayajondan entikib-entikib so'zlaganidan Derville xonim dugonamning tobi qochdi shekilli degan xayolga bordi-da uyga qaytishni taklif qildi. Julien xatarni sezib qoldi. Agar De Renal xonim hozir mehmonxonaga kirib ketgudek bo'lsa, yana kun bo'yi menga azob bergan o'sha ahmoqona ahvolga tushaman. Men uning qo'lini hali bu huquqqa butunlay erishdim deyish darajasida ko'p ushlaganim yo'q. Derville xonim yana bir bor uyga kirishni taklif qilgan edi. Shu zahoti Julien itoatkorlik bilan jimib qolgan qo'lini mahkam qisdi. O'rindan tura boshlagan De Renal xonim qaytib joyiga o'tirdi-da, arang eshittirib dedi. Chindan ham biroz tobim qochib turibdi, lekin toza havoda o'tirish yaxshiroq o'xshaydi. Bu so'zlar Julienni shunchalik quvontirib yubordiki, u o'zini osmonning 7-chi qavatida his etdi. Yigit har qanday mug'ombirlikni unutib, shu qadar suxandonlik bilan so'zlay boshladiki, uning gaplarini tinglab o'tirgan ikki dugona shu topda Juliendan yoqimliroq odam dunyoda yo'q ekanini his etganday bo'lishdi. Ammo uning to'satdan qo'zigan bu so'zamorligida ma'lum darajada yuraksizlik alomati ham bor edi. U ishqilib, momo qaldiroqdan darak beruvchi, mana bu kuchli shamol asabiga tegayotgan Derville xonim bir o'zi uyga kirib ketmasa edi deb qattiq cho'chiyotgandi. U holda Julienning De Renal xonim bilan yolg'iz qolishiga to'g'ri kelardi. Yigit beixtiyor yurak betlab bekaning qo'ldan ushlagan bo'lsa-da, biroq endi u De Renal xonimga loqal bir og'iz so'z aytishga ojizlik qilardi. Agar xonim juda muloyimlik bilan bo'lsa ham, biror nima deb ta'niqil gurday bo'lsa, u o'zini mag'lub his etardi-yu, hozirgina erishgan g'alabasi sarobga aylanardi qo'yardi. Julienning baxtiga bu kecha uning hayajonli ko'tarinki nutqlari hatto u haqida o'xtim-o'xtim bolalarga o'xshash tortinchoq deydigan va hech qiziq joyi yo'q deb hisoblaydigan Derville xonimni ham o'ziga rom etdi. Qo'li Julienning kaftida tinchgina turgan De Renal xonimga kelsak, u hozir go'yo behush odamdek hech nimani o'ylamasdi. Rivoyatga ko'ra, naq Karl Sher yurakning o'zi o'tkazgan ulkan arg'ivon ostida kechgan bu soatlar uning uchun umrining oxirigacha eng baxtiyor damlar bo'lib qoldi. U shamolning qalin arg'ivon yaproqlari orasida xursinishi, yog'a boshlagan yomg'irning siyrak tomchilari yaproqlarga chirsillab urilishini huzur qilib tinglardi. Julien o'zini g'oyatda xursand qilish mumkin bo'lgan bir narsaga e'tibor bermadi. De Renal xonim shamol oyoqlari ostiga qulatib yuborgan gultuvakni ko'tarayotgan xolavachchasiga yordam berish uchun bir zum o'rnidan turdi va noiloj uning kaftidan qo'lini tortib oldi. Biroq joyiga qaytib o'tirgan zahoti go'yo bu anchadan buyon odat tusiga kirib qolgandek deyarli o'z ixtiyori bilan qo'lini unga topshirdi. Allaqachon 12 ga zang urgan bo'lib uyga kirish payti kelgan edi. Ular xona-xonalarga tarqab ketishdi. O'z sevgisidan mutlaqo mast bo'lgan De Renal xonim shunday bir mas'ud kayfiyatda ediki, qilgan ishi uchun o'zidan o'pkalash uning hatto xayoliga ham kelmadi. U tun bo'yi mijja qoqmay chiqdi. Baxtiyorlikdan sira ham uyqusi kelmasdi. Kun bo'yi qalbidagi tortinchoqlik va g'urur o'rtasidagi kurashdan butunlay sillasi qurigan Julien esa darhol dom qotib uxlab qoldi. Uni ertalab soat 5 da uyg'otishdi. Agar De Renal xonim bilganida uning uchun qanday og'ir zarba bo'lishi mumkin bo'lgan shu narsani qayd qilish kerakki, Julien hatto uni eslamadi ham. U o'z burchini qahramonona burchini bajardi xolos. Yigit shu fikrdan mas bo'lib
Onasını içidan qo'rqitib oldi da, yana boshqatdan huzur qilib, o'z qahramonining jasorati haqidagi hikoyani o'qishga kirishdi. Nonushtaga chaqirishganda u buyuk armiyaning operatsiyalari to'g'risidagi batafsil ma'lumotlarni o'qiy berib, o'zining kecha qozongan g'alabasini unutib ham qo'ygan edi. U yemakxonaga tushar ekan hazirlar aralash, bu ayolga sizni sevib qoldim deb aytish kerak bo'ladi deya xayolidan o'tkazdi. Biroq u o'zi o'ylagan xumor ko'zlar o'rniga janob de Renalning badjahl basharasini ko'rdi. Janob mer 2 soat burun Verrierdan kelgan bo'lib, hozir Julianning ertalab bolalar bilan shug'ullanmaganidan g'oyatda norozi ekanini mutlaqo yashirmasdi. Biror narsadan norozi bo'lgan va bu noroziligini oshkora izhor etishga o'zini haqli deb hisoblagan paytda bu dimog'dor odamdan jirkanchroq kimsani tasavvur qilib bo'lmasdi. Erining har bir zaharolut so'zi Derenal xonimning yuragiga nayzadek sanchilmoqda edi. Biroq Julianning hamon dimog'i shunday cho'g, butun xayoli bir necha soat davomida tasavvuridan o'tgan buyuk ishlarda ediki, darhol mana bu dag'al voqelikka qaytish yigit uchun ancha mushkul bo'ldi. Janob Derenalning qo'pol tanbehlari uning ongiga deyarli yetib bormayotgan edi. Nihoyat u "Tobim qochib turgan edi," deya javob qildi. Yigit bu so'zlarni shunday bir dag'allik bilan aytdiki, tabiatan jizzaki bo'lgan Verrier mayridan muloyimroq odamning ham jahli chiqqan bo'lardi. Janob de Renal bir ko'ngli Julianni darhol quvib yubormoqchi ham bo'ldi. Biroq ish xususida sira ham shoshilmaslikni odat qilib olgani tufayli o'zini to'xtatib qoldi.